Today's theme is progress check. Bugungi mavzumiz, demak, progress check, demak, sizni nazorat ishi deymiz o'zbek tilida. Natijalarni tekshirish. Xo'p, demak, biz artikllarni o'tdik, alfabet o'tdik. Birinchi progress check unit, we will do revision unit 1 and 2. It's your first progress check. Bu sizni birinchi progress checkingiz va birinchi va ikkinchi unitni takrorlab tekshirib olamiz qanchalik o'rganganingizni. Xo'p, birinchisida fill in the missing small letters and you have 2 minutes to do this activity. Bunga 2 minut vaqt beriladi. Siz kichkina harflar bilan to'ldirib chiqishingiz kerak. A, B, C, D tarzida. Mana misol uchun mana bu yerda kichkina harf bilan B. Demak, e'tibor berish kerak. Agar kichkina deyilgan bo'lsa, kichkina bilan, agar katta bilan yozsangiz xato hisoblanadi. And number 2, now look at, write the words in capitals. You have to write words with capital letters. Katta harflar bilan yozib chiqishingiz kerak. There are given 4 words, yes? Cat, apple, ball, train. Demak, 4 ta so'z berilgan, o'shalarni katta harflar bilan yozib chiqish kerak. Demak, capitals dedimi, katta harf dedimi, katta harf bilan yozishingiz kerak. Bo'lmasam xato hisoblanadi. Xo'p, endi keyingisi look and write as in the example. Namunaga qarang va xuddi shunaqa qilib yozib chiqing. Rasmlarga qaraymiz va albatta an artiklini ishlatilgan holatda to'ldirib chiqishimiz kerak. A star, demak bu nima edi? Watch edi. Demak, a watch. Xuddi shu tarzda to'ldirib chiqamiz. Next activity, read and circle. Demak, o'qib, aylana to'g'ri javobni aylanaga olishimiz kerak. We have to read and we have to find correct article and we have to circle it. For example, a ant or an ant. Demak, qaysi biri? A mikan, an mikan? Demak, a ant unli bilan boshlanganligi uchun n ni tanlab xuddi shu tarzda olinadi. Undan keyin listeninglar qilamiz. Listeningda eshitib, mana shu bolalardan qaysi biri ekanligini topishimiz kerak. Mana bu yerda salgina belgichalar bo'lib qolibdi, o'shalarni o'chirib chiqamiz va birinchi qiladigan ishimiz, biz listeningdan boshlaymiz. Listeningdan boshlaymiz. Bir marta eshitamiz, ikki marta eshitamiz va undan keyin javoblarni mana shunchaki mana shu tarzda ko'rsatib o'taman va tekshirib olasizlar. Undan keyin birgalashib qo'shiq kuylaymiz, qo'shiqni ham 2 marta kuylaymiz va undan keyin mashqlarni bajarib tekshirib olamiz. Demak, biz 5-mashqdan boshlaymiz. Listening. Exercise 5, page 14. Look at the picture. Listen and look. There is one example. Are all these your friends? Yes, they are. Who is the boy with the red ball? That's Tom. Can you see the line? This is an example. Now you listen and draw lines. 1, Is Kim the girl with the doll? Yes, that's right. It's a beautiful doll. Oh, yes, it is. 2, Who is the boy in the funny hat? The Indian hat. Yes. That's Sam. 3, Who's Ben? Ben is the boy with the dog. What a good dog. Yes, it is. 4, Who is the girl with the yo-yo? That's my sister, What's her name? Anne. Progress check 1. Exercise 6. Page 14. Song. Yana bir marta eshitamiz. Undan keyin Exercise 5. Page 14. Look at the picture. Listen and look. There is one example. Are all these your friends? Yes, they are. Who is the boy with the red ball? That's Tom. Can you see the line? This is an example. Now you listen and draw lines. 1, Is Kim the girl with the doll? Yes, that's right. It's a beautiful doll. Oh, yes, it is. 2, Who is the boy in the funny hat? The Indian hat. Yes. That's Sam. 3, Who's Ben? Ben is the boy with the dog. What a good dog. Yes, it is. 4, Who is the girl with the yo-yo? That's my sister, What's her name? Anne. 5. Endi Page esa birgalikda 14. tekshiramiz. Look at the picture. Listen and look. And There is are two one extra example. names. Are all these your friends? Yes, they are. Who is the boy with the red ball? Red. That's Tom. Tom. Okay. Can you see the line? This is an example. Line degan chiziqda ko'rinadi. Now you listen and draw lines. Bu sizga namuna dedi. Xo'p. 1, One. Birinchisi. Is Kim the girl with the doll? Yes, that's right. Doll. It's a beautiful doll. Oh, yes, it is. Kim. Demak, bu qizcha Kim? Doll bilan. Xo'p. 2, Ikkinchisiga o'tdik. Who is the boy in the funny hat? Funny hat. The Indian hat. Indian Yes. hat. That's Hindlarning Sam. sharpasi bu. Demak, Sam. 3, Who's Ben? Ben. Ben is the boy with the dog. Dog. What a good dog. Ben. Yes, Dog. it is. 4, Who is the girl with the yo-yo? Yo-yo. That's my sister, What's her name? Anne. Ann. Demak, tushunarli, a? Page Endi 14. esa qo'shiqni bir marta Song. eshitamiz, ikkinchisiga birgalashib aytamiz. Here's a doll, here's a star, here's an onion, here's a car, here's an egg, here's a pen, here's an apple, sing again. Here's a watch, here's a hat, here's an ostrich, here's a cat, here's an ant, here's a bee, here's a yo-yo, sing with me. Page 15. 6. Endi esa Page birgalashib 14. ketdik. Here is degani Song. bu yerda degani. Here is. Here is. Here's a doll, here's a star, here's an onion, here's a car, here's an egg, here's a pen, here's an apple, sing again. Sing again. Qaytadan yana kuyla. Xo'p. Here's a watch, here's a hat, here's an ostrich, here's a cat, here's an ant, here's a bee, here's a yo-yo, sing with me. Sing with me. Men bilan qo'shiq kuyla. Demak, qo'shiqni kuylab oldik. Kayfiyatlarni ko'tarib oldik. Endi esa tekshirishni boshlaymiz. Xo'p, demak, birinchisida alfabetda yozgan bo'lishingiz kerak. Ikkinchisida esa what is it? It is ball. Yes, you have to write with capital letter. With capital letter. Ball. L, L, L. Okay, the next one is train. Train. Then apple with capital letter. Katta harflar bilan yozish shart, bo'lmasam xato hisoblanadi. Xo'p, rasmlarga qaraymiz. Demak, this one is a watch. Qo'l soati. An umbrella. An ostrich. Ostrich. A sheep. A sheep. A yo-yo. Xuddi shu tarzda bo'lishi kerak edi. Agar kimda shunaqa yozilgan bo'lsa, bu to'g'ri javob. Xo'p, endi aylanaga olamiz. A cow. An owl. A mouse, a horse, an alligator. What is it? A lion. Mana. Demak, bular to'g'ri javoblar. Demak, buni qildik. Demak, bu yerda ortiqchalari ham bor. Ortiqchalarni o'chirib chiqamiz mana bu bilan. Demak, bu yerda pet chiqmadi. To'g'rimi? There is an extra ekan, bitta ortiqchasi ekan. Demak, n bu yoyo ushlab turgan qiz, Kim bu doll, Tom ball, Ben demak dog ushlab turibdi, Sam esa Indian hat kiygan. Bugungi darsimiz shundan iborat. Goodbye, my dears. Be ready for the lesson, next lesson, okay? Keyingi dars uchun tayyor turing. Foydali bo'lgan bo'lsa, izohda tushunarsiz joylar bo'lsa, izohda so'rang, javob beraman. Goodbye.